Masjidul Misr. Yangi masjiddagi Misrdagi eng katta masjidlardan biri. Bu yerga mana 30 ta g'urfa qilishgan. 30 ta g'urfa, ya'ni 30 ta xona. Har bir xonada bir poradan Qur'on devoriga yozib chiqqan, bir poradan. Bu kraska bilan yozilmagan, toshga o'yib yozilgan, toshga. Mashaalloh, biz kirgan g'urfa Al-Juz'ul Xomisa ashar, 15-pora, Isro surasi. Subhanallazi asro bi 'abdihi laylan minal masjidil harom. Mashaalloh. Jamil jiddan. Inna Allah astafa lakum ad-din udkhuluha bi salamin amin. Oxirgi bu ekan. Amma surasidan boshlanyapti bu. 30-pora kelib, ichkarida mana oxirgi g'urfaga yozilib, bir pora to'liq devorga toshga o'yilib yozilib, mana bu joyda oxiriga yetyapti. Qul huvallohu ahad bilan